Özümüz elə Ceydəri üzüm, eski uşaq kışlaqlar. Siyad eləcək, Dəliyabaddakı savuzunu ekspert de sorarıyım. Savuzu yok mu? Salam Mani vakilim bo'lgan rayon hokimi salgina fidoyi bo'lsa, natija boshqalarga nisbatan 10 karra, 15 barobar, 20 barobar ko'proq. Paxta ekamizmi, kartoshka ekamizmi, chesnok ekamizmi, piyozmi, uzummi, nima qilsak-ku shu xalqimiz manfaatdor bo'lib, shuni daromadini ko'rib, bola chaqasini boqib olish. Zo'r paxta. Sirdaryodan bir paxta qilib, shuning uchun ilm kerak, bilim kerak.